Karaya ayıca orası hem çıralı iken ha? Ciddi hem çıralı iken. Yaraştı mı? Ciddi hem yaraştı. Kutlu malikeler deyip hop kalıyor kızım. Uzun hem orası yoktu. Senge yoktu mı? Ciddi hem. Menimce hem hamma kiyip görgen konilerden şu çıralı tırdı. Rastlar hem çıralı. Menge hem orası hem yoktu. Ne makalamız? Olamız. Şunu olasılam? Şunu talledik. Hoş, şimdi narhını. Ha, bu koynagimizi kecha kiygan, hali hiç kim kiymagan, o'zingiz birinchi bo'lib kiydingiz. Toshlari ham yaltillab juda ham chiroyli turadi. Shunga kiyilmagan koynak bo'lgani uchun narxi ham 400 dollar. Voy. Juda qimmat ekan. Kelishsak bo'ladimi? Yo'q, opajon, kiyilmagan koynak uchun bu juda ham yaxshi narx. Agar kimdir kiyse, kutup dursayla, keyin narxini tushirib berishimiz mümkün. Yo'q, oyi, iltimos, hiç kim kiymasin. Pulini İslom aka to'layotdilar-yu, o'zim tushuntiraman, oyi. Hiç kim kiymagan, yangi ko'ylakni kiy. Unaqa demagin. Qizim, İslomni ham o'ylashimiz kerak. Unga ham og'ir kelmasin. Axir ular ham to'y qilishyapti, ularga ham oson emas to'y qilish. Juda ham qimmat-ku, qizim. Opajon, qimmatli qilmaydi. Qizingiz hali ham qimmat ko'ylak tanlaganlari yo'q. Ana, siz qizlarni bilmaysiz-da. Qizlar 800 dollarlik ko'ylak tanlaydi-da, kuyov bolaga 1000 dollar deb aytadi. Yo'q. Orada 200 dollar ishlashadi. Ana, to'laydi-da, shunday chiroyli qizingiz berayotganingizdan keyin. Oyi, ko'rdingiz-ku, shu ko'ylakni ham qimmat deysiz. Men ham Islomkiga xuddi shunaqa qilaman. Yo'q, unaqa qilmaysan. Boshqalar shunaqa qilayotgan bo'lsa, biz unaqa qilmaymiz. Rostini aytasan lekin, xo'pmi? Bo'pti. Mana shu ko'yni olamiz. Lekin islomga borini aytasan. Aldamagin uni, xo'pmi? Ustiga umuman qo'shmagin. Xo'p, oyi, xo'p. Bo'pti. Bola qol bo'lmasa kimlaringni almashtir. Hali tikuvchining oldiga borishimiz kerak. Opajon, o'tirib turing. Hozir yozib olaman. Xo'p. Bola qol qiz. Xo'p, oyi, hozir. Oyingiz biram sodda ekanlar. Hamma onalar qiziga shunaqa qilgin deb o'rgatsa, siz oyingiz teskarisi unaqa qilma deb yotibdilar. Oyim soddalar-da, umuman tushunmaydilar. İslom aka, kecha oyjonimlar bilan ko'ylak tanlagani salonga bordik. Zo'r-ku. Yaxshi. Tanladingmi? Tanladim. Shunaqa chiroyli, shunaqa zo'r ko'ylak tanladim. Ko'rsangiz xuddi malikalarga o'xshab qoldim. Ana bilaman, to'y kuni kiyib ko'rganimda og'zingiz ochilib qoladi. Iroda, sen malika emassan, sen malikalardan ham chiroylisan, bilasanmi shuni? Rahmat. Senga hamma kiyim yarashadi. Ishonchim komil. Odamni xursand qildingiz. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Faqat Islom aka? Eshitaman. Faqat ko'ylakning pulini o'zim beraman. Bu narsalar haqida o'ylama, xo'p? Rahmat. Ko'ylakni 800 dollarga aldım. Ko'ylak shunaqangi chiroyli qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan, ham yana juda ham nafis. Ustiga ustak hech kim kiymagan ekan. Eng birinchi bo'lib, birinchi men kiyaman. 800 dollar biroz qimmat emasmi? Islom aka, hozir hamma joyda ko'ylaklar shunaqa qimmat. Yo'q, noto'g'ri tushunmang. Endi bir marta kiyadigan ko'ylak uchun menimcha 800 dollar berish sal g'alati emasmi deb o'yladim-da. To'yimiz bir marta bo'ladi-ku, Islom aka. To'g'ri. Mayli, agar sizga ma'qul kelmagan bo'lsa, boshqa arzonrog'ini tanlayman. Yo'q. Shu ko'yni yoqdimi senga? Yoqqan bo'lsa bo'ldi, aloqa. Pulini beraman. Rostdanmi? Rostdan. Rahmat. Hali ko'rasiz, u ko'yningni kiysam hammani havasi keladi. To'yxonada hammani ko'zini yashnatib zo'r bo'lib o'tiraman. Ishonchim komil. Sen xursand bo'lsang bo'ldi, shuni o'zi kifoya. 800 dollar ekan-u, topamiz. Rahmat. Sen xursandchiligini oldida bu pul, ko'yla nima bo'pti? Baxtli bo'lsang bo'ldi, menga shu yetardi. Rahmat, Islom aka, juda ham xursand qildingiz. Menga hamma havas qiladi, o'sha kuni ko'rasiz. Buni bilaman. Qorni ochdimi? Qatta bildingiz? Ko'zlaringni. Yur, ketdi. Xo'p.
Shahnoz, yana yangi telefon olaymi? Ha? Senga maqtanish esimdan chiqib qani? Buni Shahzod akam sovg'a qildilar. Qara, chiroylimi? iPhone 13 Pro Max. Yo'q-e? Zo'r-ku? Nima munosabat bilan hali tug'ilgan kuningga ancha bor edi-ku? Oy, Iro, sovg'a qilish uchun tug'ilgan kun bo'lishi shartmi? Shunchaki sovg'a qildilar. Menga chumda ham bunaqa telefon sovg'a qilmasalar kerak. Nima unaqa deysan? Nima oddiy shu narsaga ham arzimaysanmi, Iro? Keyin Iroda. O'sha sen ishonib bergan Islom akang agar senga pul sarflamayotgan bo'lsa, demak o'rtada kimdir bor. Sen hech qachon jilo o'yinni qo'ldan berma, dugonajon. Iroda, bunaqa sodda bo'lmagan. Menga shu paytgacha bunaqa qimmatbaho sovg'alar sovg'a qilmaganlar. Menimcha bundan keyin ham sovg'a qilmasa kerak. Qachon qarama, hal ishlarim yaxshi bo'lib ketsa, hal pulim ko'payib ketsa-dan u yog'iga o'tmaydilar. Shuncha payt olib bermagan, endi olib berarmidi? Iro, Islom akangni har doim puli bo'ladi. Shunchaki seni pulim yo'q deb aldaydi xolos. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Voy ha, shunaqa. Agar sen hozirdan shu narsani talab qilmasang, keyin o'rganib qoladi. Hozirdan talab qilishing kerak. Shunaqa deysan-u, dugonajon. Hali to'yimiz bo'lmagan bo'lsa, qanaqa qilib so'rayman ulardan? Qanaqasiga ochiqchasiga menga shu narsani olib bering deb ayta olaman? Voy, Iroda, buncha soddasan. Kim senga ochiqchasiga talab qilyapti? Ha, o'zing aytyapsan-ku, talab qilgin deb. Tushunmayapman gaplaringga, tushuntirib biroq gapir, o'rtoq. Boshida telefonim quvvati tugab qolyapti. Ovozingiz yaxshi eshitilmayapti deysan. Undan keyin har gapni o'rtasida yangi telefon olishim kerak deysan. Agar farosati ishlasa, shuncha gapingdan, shuncha qilg'ingdan keyin olib beradi yangi telefon. Agar tushunmasalar-chi? Iroda, nimaga tushunmaydi? Tushunadilar albatta. Keyin orqasidan falonchi dugonamga yigiti bunaqa telefon olib beribdi deb qo'ysang bo'ldi. Olam Guliston. Hozir gaplaringni eshitib turib juda ham sodda bo'lganimni his qilyapman. Shu paytgacha biror marta ham bunaqa gap gapirmaganman ularga. Doim nima desalar ham xo'p bo'ladi, siz nima desangiz shu. 2 yil shu bilan o'tdi umrim. Qayoqdagi bir shirinlikga aldab yurdilar meni. Iroda, pishiqroq bo'lish kerak. Sen bunaqa laylayib yurishingda iPhone tugul oddiy Nokia ham bermaydi. Seni ham gapingda jon bor. To'g'ri aytasan. Albatta jon bo'ladi-da, Iro. Soat necha bo'ldi? Voy, qara, o'qishga kech qolamiz. O'ldik, muqaddas pan darsi tezroq yur. Hali yo'ldan uchga ham olishim kerak edi. Abbo, bo'la qol. O'qishlaring yaxshimi, qizim? Hammasi yaxshi. Oling oyijon. Rahmat. Negadir kayfiyating yo'q? Tinchlikmi? Hammasi joyida. Hammasi yaxshi. Faqat shu kunlarda biroz charchaganman. Ozgina dam olsam o'tib ketadi. Ilohim, charchamagin. O'zingni ehtiyot qilib yurgin. Ayniqsa o'qishda o'z vaqtida ovqatlanish esingdan chiqib qolmasin. Xo'p bo'ladi, oyijon, mehribonim, xo'p bo'ladi. Bugun budala kelishibdi. Maslahatlashgani. Nimani maslahatiga? Mebelni. Bizga mebel qilib o'tirmang. Hammasini o'zimiz qilamiz. Deyshti. Eshitib rosa ham xursand bo'lib ketdim. Yolg'iz boshim bilan shu mebellarni qanday qilaman deb o'ylab o'tirgandim. Qilishadi-da, oyi. Ha shu bitta mebelni qilishmasa nima qilib yurishibdi? Keyin hamma joyda shunaqa. Bu nima deganing? Yaxshi joyga kelin bo'lib tushayotganingga shukr qilgin. Bitta mamma oyi yaxshi joyga tegayotgan. Kerak bo'lsa mandan zo'r joyligiga tegib ketayotgan qizlar bor. Yigitiga qo'sha-qo'sha telefonlar, butiklardan kiyimlar oldirib yurganlar qancha. Nima? Seningcha baxt o'sha telefon, butikdagi kiyimlar bilan o'lchanar ekanmi?
Eski zamanı gapini gapirmang. Doğru bunaqa qimmatbaho narsalar bilan baxt erishib bo'lmaydi, lekin pulsizdan baxt tatmaydi. Voy. Nimalar deyapsan o'zi? O'zim ahmoq ekanman. Qayoqdagi bir sevgi, muhabbat? O'chir ovozingni. Nimalar deyapsan o'zi? Seni hech tushuna olmay qolyapman. Teng tengi bilan degan gaplarni eshitganmisan? Ha? Eshitganman, oyga eshitganman. O'zimga yarasha chiroyim bo'lsa, ha boshqa qizlarga o'xshab men ham shunaqa chiroyli sovg'alar olishni xohlaymanda. Nima? Marzimaymanmi? Voy, qizim, arzisan, arzisan, bundan ortig'iga arzisan. Faqat adashyapsan. Qizim, men islomni juda ham yaxshi bildim. Yaxshi bola. U albatta seni baxtli qiladi, mana ko'rasan. Ishonmayman, oyi. Ochiq aytadigan bo'lsam, o'sha islomni tanlab adashibman. Voy. U meni baxtli qila olmaydi. U meni tengim emas. O'zingmisan, Iroda? Kim senga o'rgatdi bunaqa gaplarni, a? Qatdan olding. Men seni tushunmayapman. Nimalar deyapsan o'zi? Oyi, hech kim o'rgatgani yo'q. O'zim shuni endi tushunib yetdim. O'chir ovozingni. Bunaqa gaplarni boshqa gapirma, bildingmi? Tushunmadim, oyi, sizga. Nimaga doim o'sha qurumson yonini olaverasiz? Voy, to'pa qildim. Senga nimalar bo'lyapti o'zi? A? Seni tushuna olmay qolyapman. O'zicha oyi, to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deb to'g'ri aytishgan ekan. Charchab ketdim shu gap so'zlardan. Iroda, to'xta. To'xta, Iroda. Kechadan bir telefoningga tushmadim, tinchlikmi? Iroda. Telefonim yaxshi ishlamayapti, qotib-qotib ishlayapti. Balki o'shaning uchun tushmagandirsiz. Unda telefoningni ustiga ko'rsatishimiz kerak. Mani bitta yaxshi do'stim bor. Zo'r tuzatadi telefonlarni. Mabodo telefon sotadigan tanishlaringiz yo'qmi? Telefonni almashtirishim kerak. Yangi telefon olishim kerak. Telefoni deyarli yangi-ku, faqat o't-butini shundoq qaratish kerak bo'ldi, to'g'rilab beradi. Bering. Dugonam Shahnozaga yaqinda tanishgan yigiti iPhone 13 olib berdi. Shunaqa havasim keldi. Xudo xolisi, mana ham ishlarim zo'r bo'lib ketsa, undan ham zo'rini olaveraman senga. Yana boshlandi. Yana. Hali ishlarim yaxshi bo'lib ketsa, hali erta indin. Bu gaplarni oxiri bormi o'zi yo'qmi istom aka? Shunaqa deb o'ylayapsanmi? Bu nima degani? Nima degani? Shuncha payt yaxshi bo'lmagan, endi yaxshi bo'ladimi? Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, men bunaqa qimmatbaho sovg'alarni, qimmatbaho telefonlarni hech qachon orzu qilmasam ham bo'lar ekan bu gaplaringizdan. Sen o'zingdanmisan, Iroda? Tushunmayapman senga. Nima bo'pti o'zi? Bunaqa xayollarni sen qatdan olsan? Men shunchaki ulg'aydim, Islom aka. Atrofimga qarayapman, dugonalarimni ko'ryapman, havasim kelyapti. Menga ham e'tibor kerak. Umuman tushuna olmayapman senga. Xo'p, mayli, tushuntirchi, o'sha pul, qimmatbaho sovg'alar, telefonlar insonga baxt beradimi? Nima? Shu faylasufona gaplaringiz baxt beradimi? A? Iroda, sen bir narsani tushun. Bilaman, orzu havasing bor, lekin hammasi sekin-sekinlik bilan bo'ladi. Sabr, toqat bilan, mehnat bilan, hamjihatlik bilan erishiladi oilada bunaqa narsalarga. Tushunyapsanmi? Xo'p, Islom aka. Lekin quruq gap bilan odamning qorni to'ymaydi, usti but bo'lib qolmaydi. Hozirdan shunaqasiz. Ertaga to'ydan keyin bilmadim qanaqa bo'lasiz. Saman bilan hozir hazillashyapsan. Qanaqa hazil, Islom aka, qiziqmisiz? Hazillashadigan vaqtmi hozir? O'zi siz men hech qachon ham tushunmagansiz. Shunaqami? Tushunmaganman. Agar san uchun baxt bu boylik, pul bilan o'lchanadigan bo'lsa, to'yni to'xtatish mumkin. Tushunarlimi? Yaxshi. Xuddi siz xohlagandek to'yni to'xtatamiz. Shunda ko'nglingiz tinchiydimi? Axir siz shu narsani xohlaysiz-ku. Chunki siz boshqasini topmagansiz. Sizning hayotingizda mendan boshqa yana boshqasi bor. Siz faqat o'shanga sarflaysiz. Sabrimni sinama. Agar hozir yana bu narsa deydigan bo'lsang,
Bakır oraman doğrusu. Koy, asabımı oynama. Senden bu narsalan kutma geldim. Buna ki yaplanayım kutma geldim. Ben de kazım hoş neden çüşkündü. Sekin yolunda devam et. Çün değil mi? Yaş, git ama. Siz haklıken de doyam doktuydu. Lekin kun kilip, her aldım ki oziz afsuslanıp kaytasız. O şende siz bilen başkaca yapışama. Böyle. Sen aldın oziz haksiyini çi, bilvagen. Deme haklı olsan hayatta, baht mı, baylı mı? O şende sen teyge et oğen, kim yapışamış sana? Bana başka bir zor takım yasız diye umut ama hayır. Sağ ol. Gözümü tuturken yok. Oğlum, keyfiyetin yakışmaz, tinçlik mi? Ya okşinde muamma var mı? Tinçliği ayı. Hammasi yaxshi. Bir masalada siz bilan maslahat qilmoqchi edim. Gapir o'g'lim, nima gap? Xullas, men to'yni to'xtatmoqchiman, oy. Bu nima deganing? To'yni to'xtatmoqchimisan? Ha, oy. Iroda bilan gapimiz kelishmay qolyapti. Esini yeb qo'yibsan, o'g'lim. Nima? Hayot o'yinchoqmi senga, a? Agar kelisha olmasang, to'yni to'xtataman deysan? Oyi, u qizni borgan sari talablari ortib ketyapti. Qolaversa, oxirgi paytlar juda ham o'zgarib qoldi. Bilmadim nega. Boshida tanishganimda unaqa qizmas edi. Vaqt borligida to'xtatmasam bo'lmaydi. Ertaga baxtsiz bo'lgandan ko'ra. Nima bo'ldi o'zi? Qani bir boshdan tushuntirib gapirchi menga. Bilmadim. O'zidan o'zi oxirgi payt ko'ngli ko'p narsani tusab qoladigan bo'lgan. Xo'sh. Arzimagan narsalar uchun noligani noligan. Bir qarasa, qimmat telefon tutkisi kelib qoladimi? Biz to'y qiladigan odammiz, oyi. Bu qiz to'ydan oldin shunaqa bo'lsa, ertaga qanaqa qilib yashayman qiz bilan, oyijon? Ha, uni olib ber, buni olib ber deb janjal qiladimi? Menga qara o'g'lim. Seni aqlli tushungan bola deb o'ylar ekanman. Bu qanaqasi axir? Odam sal og'irroq bo'lish kerak. Kerak paytda bir-biringni tushunmasang, ertaga qanday yashaysan, a? Uni ham ozgina o'ylagin, bolam. Sen aksincha hozir kelinni ko'ngliga qarashing kerak. Oyi. Mana bugun dugonamni yigiti uni olib beribdi, buni olib beribdi deb asabimni buzdi. Men ham aytdim, olib beraman, olib beraman, sabr qil dedim. Lekin bilmadim, bilmadim. Noshukur qizga o'xshayapti. Juda ham o'zgargan, oyi. Yo'q. Yo'q, bolam, u o'zgarmagan. Faqat bunaqa talablarni avvallari senga qo'ymagan. Sen esa o'rganib qolgansan. Ha, endi u ham dugonalarga havas qiladi-da. Maqtanishni xohlaydi. U yosh bola emas-ku. O'rtoqlariga, o'nchoqlariga maqtanadigan oyi. Turmushga chiqayotgan qiz bo'lsa. Menga qara o'g'lim. Hozir borasan-da. Xohlagan telefonini olib berasan. Agar xafa qilgan bo'lsang. Jon bolam, kechirim so'ra. Tushunding? Axir o qiz ham senga ne umidlar bilan turmushga chiqyapti. Oyi, oyijon. Bo'ldi bolam. Boshqa bu haqda gapirish istamayman. Tushunding? Agar meni onam desang, aytganimni qilasan. Xo'pmi? Bo'lajak kelinimni ha deb xafa qilaverma. Juda mehribonsiz, oyi. Hali uyga kelmagan qizni nega yonini olaverasiz? Ha? Oldin kelsin, kelin bo'lib xizmatingizni qilsin. Ana undan keyin baho berasiz-da. Ana undan keyin qo'limdan kelsa dunyoni olib beraman, oyijon. Sizni xizmatingizni qilib, sizni rozi qilib o'tirsa bo'ldi. O'g'lim, hozir men aytganimni qil. Tushundingmi? Xohlagan telefonini olib ber. Bilmaysiz-da, u telefon qimmat turishini, oyi.
qayerdan olamiz shuncha pulni? Yig'ib qo'yganlarimga oladigan narsalarimiz bo'lsa. O'g'lim, odamdan azizmi o'sha pul? Axir to'yimizga ham yaxshigina xarajat ketyapti-da. Bu yerda qolaversa, o'qishimi kontrakti bor. Ortiqcha pulim bo'lganda shuncha gap kerak emasdi. Borardim, bitta telefon olib berardim hojam. Bu ham gap ketdi qiz. Tushunsa bo'lardi. O'g'lim, bu yerga bir gap bo'lar. Sen aytganimni qil. Tushundingmi? To'yga xudoni o'zi yetkazadi. Xo'p, hojam. İroş, benden hafı bunu, bilemem ben, kattı yapıp koydum. Endi azgini kızışıp gittim, şunki şunca mı? Geçer ağa. İslam aka, mandayam ko'ngil bor. Manam e'tibor istayman. Menga jahl qilgandan ko'ra, o'zingizga bir qarab qo'ysangiz ham bo'lardi. Mana, aybimni tan oldim-ku. Bilaman, seni xafa qildim. Kechir aka. Xafa qilib bo'lgandan keyin kechirim so'rash oson-da. Ertaga yana xafa qilib, yana kechirim so'raysizmi? Yo'q. Seni endi umuman xafa qilmasligiga va'da beraman. Kechirasan? Bilmadim, Islom aka. Keladi. Bor. Bu senga. Sen xohlagan telefon. Voy! iPhone, iPhone 13 mi? Rostdan menga-mi? Senga qo'shningga olib kelmayman-ku. Voy, rahmat. O'ylab qarasam, bitta telefon sendan azmas ekan. Bo'lajak ayolim xohlagan narsani olib bera olmasam, nima qilib yurinman? Kim uchun ishlab yurinman? Oilam uchun-da, to'g'rimi? To'g'ri. Rahmat, Islom aka, shunaqa xursand qildingiz. Sen xursand bo'lsang, men ham xursandman. Hali ko'rasiz, buni dugonalarim ko'rsa, aniq ichi kuyib yonib o'ladi. Xo'sh, endi kechirding? Kechirdim. Islom aka, o'sha kuni men ham sizga sal qattiqroq gapirib yubordim, menga jahlingiz chiqmadimi, kechiring. Nega jahlim chiqadi, jinni voy? Sen juda ham qaraq gapni gapirding. Do'stdan ham o'ylab qarasam, kildan biri tuzuqroq bir sovg'a bermagan ekanman senga. Qo'ysiz-chi, endi bunaqa gaplarni yarashdi-ku. Bo'ldi. Bo'lmasa ham Iroda, ko'chada meni qiladigan ishlarim bor. Kech bo'lib ketmasdan sen ham uyga kira qol. Xo'pmi? Ertaga yana ko'rishamiz. Kech bo'lib qoldi. Uyga kira qol, xavotir olishmasin. Xo'p, bo'ladi. Bu uchun alohida rahmat. Arzimaydi. Xursand bo'lsang bo'ldi. Uyga kirgandan keyin qo'ng'iroq qil, gaplashamiz. Xo'p, bo'ladi. Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling, xo'p? Telefonni kiriboq yoqib qo'yaman. Bo'pti. Oya, keling bitta rasm o'chamiz. Keling, kamerasi zo'r olar ekan. Qalay chiroy chiqdim? Qizim, to'y arafasida shu telefonni bekor oldiribsan-da. Islomjonam pulni yerdan supurib olmayotgandir. Oye, namun şu qurumsoqni yonini oldingiz. Ha, o bergan bo'lsa umrida bir marta qimmatbaho narsa sovg'a qildi. Islomjonni boshqa qurumsoq demagin. Qurumsoq bo'lganida mana shu telefonni olib bermagan bo'lardi. Qizim, qizim.
Ay kızım. Aldınları bunçalik pulga o'chemasding ku. Senga nimalar bo'lyapti o'zi? Shu darajada o'zgarishi mumkinmi, a? Yo senga tarbiya berishda adashdimmi? Oyi, bu nima deganingiz? Mani dugonalarimdan kam joyim bormi? Ularga ham yigiti sovg'a qiladi. Qaytaga o'rtoqlarimni oysa xursand bo'lishadi. Sizga o'xshab mamna qilib qizini qo'yib o'tirishmaydi. Bo'pti qizim. Xafa bo'lma. Men shunchaki o'ylayapmanki, o'rtalaringa sovchilik tushib qolmasin deyman. Qizim, nafsga berilma. O'zingni ehtiyot qilgin, jon qizim. Xo'p. Xo'p, oyi, xo'p. Menga qar. Nega darsga bormayapsan? Birinchi param yo'q, shuning uchun bemalolman. Bemalolsan? Unda bo'lsa telefonga yopishib olmasdan darslaringni qil. Obo, obo, oyi. Tovba, shu xonadan chiqib sizdan qutirmasam hech tinch qo'yadiganga o'xshamayapsizlar. Qizim tushmagur ey. Tezroq seni egenga topshirsam, ana o'shandagina ko'yinim tinchiydi. Kelinni uyga eson-omon olib kelasiz, oyijon. Keyin oyog'ingizni bemalol uzatib o'tirasiz. Xudo xolisa. Ye, opam kelibdilar. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshimisiz, opa? Tuzimisan? Tuzimisiz, yaxshi keldingizmi? Kelin bola yaxshimi? To'y harakatlari bilan charchamayapsan? Onajonim borlar, nima charchayman? Ha, onajon? Yaxshi. Yaxshi hammasi. Jallon olib kelmadingizmi? Rahmat, kelishadi. Senga salom aytib yuborishdi. Oyijon, bo'lmasam men haligi kelin ko'ylagini hal qilgani ketayotgandim. Shunga borib to'lab kelay endi, hal qilib qo'yaylik. Kelin ko'ylagi qancha ekan? 800 dollar, opa. Nima? 800 dollar? O qanaqa ko'ylagi ekan u 800 dollarlik? Tovba. Shunaqa ham qimmatbaho ko'ylagi tanlaydimi? A sen indamadingmi, qarab turardingmi? Nasiba, qizim, sen aralashma. Oladi-da. Ko'ylakni o'zi kiygandan keyin xohlaganini tanlaydi. Oyi, a bu hazil ekan pul emas-ku. Og'zingizlarni bir chetidan chiqib ketyapti. Islom, o'g'lim, sen opangni gaplariga umuman e'tibor berma. Borib, pulini to'lab kel. Xo'p, oyijon. Oyi, a shu keliningizni kelmasdan namuncha yonini oldingiz? Eh, Nasiba qizim. Axir u ham birovning farzandi. Umid bilan bizni xonadonimizga kelin bo'lyapti. Bitta kelin. Ha, mayli, bitta ko'ylak ekan-ku. Ishqilib, bitta keliningiz sizga munosib chiqsin-da. Oxiri yaxshilik bilan tugasin. Juda xalitdan erkalatib yubormayapsizmi? Ko'yningni shu salondan tanladim. Chiroyli. Birinchi shu ko'yningni kiyib ko'rdim. Olmayapsan-da shuni? Yo'q, o'zim tanlaganim bunday chiroylikda, o'shaning uchun olmadim. Sanga hammasi yarashadi. Ishonchim komil. Bu ham chiroyli ekan. Bu ham chiroyli. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglar. Ey, Islombek, qalaysiz? Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Uydagilar hammasi yaxshimi? Shu do'kon siznikimi? Ha, shu do'kon meniki. Nasiba yaxshi yuribdimi? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. To'y boshlabsizlar deb eshitgandim, demak kelin bola bular ekan-da. Bular ismlari Iroda. Iroda. Juda ham xursandman tanishganimdan. Opamning dugonalari bo'ladilar yaqin. Ha. Yaxshi. Ko'ylak tanladinglarmi yoki endi ko'rsatingmi biror nimalar? Yo'q. Biz tanlab ketuvdik oyim bilan. Qani kelinchi bo'lmasa? Oysi bilan endi keliniz tanlab ketishgan ekan. Bugun pulini berib keta qolay deb keluvdim. Juda ham yaxshi. Xo'p. To'y qaysi kunga dedinglar shunda? Shu oyi 26-inchisiga. Opa, biz oyijon bilan kelganda bu yerda boshqa qiz bor edi. Ular bugun yo'qmi? U qiz hozir biroz betob, shuning uchun mijozlarga bugun o'zim xizmat qilishimga to'g'ri kelyapti. Lekin mana
Behudaga bo'lmabdi sizlarni ko'rishimga to'g'ri kelarkan bugun, to'g'rimi? Chiqib turing-da do'konga shunaqa qilib. Ha, xo'p bo'ladi. Iroda. 400 dollarlik qo'yni tanlagan ekansiz, bo'ldi. Yo'q. Ha. 800 dollar. Yo'q. Balkim u qiz adashib yozib qo'ygandir. Ha, balki. Bu yerda 26-da boshqa mijozimiz yozilmagan. Bizda hali bunaqasi bo'lmagan. Balki biroz yanglish tushungandirsiz. Yo'q, aniq aytdilar. Boshida 900 dollar dedilar, keyin biz oyim bilan shunaqa narxga kelishdik, 800 dollarga. Hozir men bir qo'ng'iroq qilib ko'raychi? Gaplashib ko'ringchi. Mayli, ularni ham ovora qilmay qo'ya qoling. Opajon, biz boshqa safar kela qolamiz. Yo'q, hech ovorasi yo'q. Buni anglashilmovchilik salonimizda birinchi marta bo'lishi. Hozir buni hammasini hal qilamiz. Lekin unaqa 800 dollar bo'lishi mumkin emas, chunki hozir ko'ylaklarimiz hammasi aksiyaga tushgan. Shuning uchun narxlarimiz. Ha, mayli. Kasal ekanlar, ularni ham bezovta qilmay qo'ya qolaylik. Islom aka ertaga kela qolamiz, ha? Nima deysiz? Hal qilib keta olmaymizmi, birodar? Baribirga ham o'qiz yo'q ekan-ku. Ertaga kelib to'lab ketardik. Mayli. Ketdik. Farqi yo'q. Ertaga kela qolamiz, opajon. Bo'lmasam 400 to'lab ketaveringmi? Yo'q, hali aniqmas-ku narxi o'shaning uchun. Ertaga kela qolamiz. Siz ham ovora qildik. Yo'q, yo'q, hech ovorasi yo'q. Biz kelishib olaylik, aniqlik kiritib, keyin yana kelib olib ketamiz. Kelamiz, rahmat. Xo'p, rahmat sizga. Bu yerda anglashilmovchilik bo'lganga o'xshaydi. Bu qanaqasi? Umuman tushunmadim. Yoki sotuvchim o'rtada shuncha pul yeyaptimi-kan? O'zi ishga chiqsinchi, bir gaplashib ko'raman. Nima bo'ldi, Iroda? Nima unaqa tez chiqib ketdi? O'zing xolijonimga qo'ymayapti-ding, shu ko'ylakni olib bering, olib bering deb. Men bu salondan boshqa ko'ylak olmayman. Yolg'onchi ekan sotuvchisi. Qarang, 400 dollarlik ko'ylakni menga 800 dollarga ikki barobar ortig'i bilan undirmoqchi bo'pti. Qaliyam mana vaqtida bilib qoldik. Shunaqa demi? Mayli, ertangdan boshqa salonlarni aylanib, boshqa ko'ylak qarab ko'raman. Mayli. Mayli, yur ketdik bo'lmasa. Ha. O'sha sevimli keliningiz Iroda xon bor-ku, oyijon. 400 dollarlik kelin ko'ynagini 800 dollar deb hammani laqillatib yurgan ekan. Qo'ysang-chi, qizim. Rost, oyi. Salon egasi Dildora meni sinfdoshim bo'ladi. Kecha birga o'tirganmiz. Shunda aytib qoldi. Dildorani sotuvchisi Iroda bilan til biriktirib, Islomdan pul undirmoqchi bo'pti. Sotuvchisini o'zi hammasini aytib beribdi. Ha, oyi. Sal qolsa shuncha kutib olgan keliningizni yolg'onchi, o'g'riligini bilmasakanmiz. To'yni to'xtatmasak bo'lmaydi, to'xtatamiz. Qo'y, qizim, yoshlik qilgandir, adashgandir. Oyi, bu o'g'irlik hisoblanadi. Biz o'g'ri kelin olmaymiz-ku, oyi. Sen ham gapir, Islom, nima og'zingni talqon solib olganmisan, gapir. Yo bu narsalardan seni xabaring bormidi? Yo'q, opa, xabarim yo'q edi. O'zicha bizni bilmaydi deb o'ylaganda ular. Qing'ir ishi, qiyig'i 40 yilda ham chiqadi deyishgan. Mana chiqdi. Men o'zim ertaga uyiga borib, onasi bilan shunaqa gaplashib kelay. Ha, bir tuzlab kelay. Yo'q, qizim. Hech kim bilan gaplashmaysan. Sal murosa bilan hal qilish kerak bu ishni. Xo'sh, onasiga borganda nima qilasan? Bekorga uni ham xijolat qilasan. Oyi, a shunaqa yoshgina qiz, shunaqa ayyorlikni qayerdan biladi? Hammasini onasidan o'rgangan, onasini ko'rib qizini ol deyishgan. Buni boshida onasi turibdi. Ey, qo'ysang-chi. Islomjon. Labbay oyi. Bolam. Qizi o'zi bilan bir gaplashib ko'r. Keyin bir gap bo'lar. Voy. Buni zimani gaplashadi, oyi. Ha, indami o'tirgandan bilmayapsizmi? Xalitdan o'sha Irodaxon taraf bo'lganini. Opa. Bu nima deganingiz? Bo'ldi-da endi.
Nasiba, sen ham bo'ldi qil. İslam, sen borib iroda bilan gaplashib ol. Qizim, sen esa hozir o'yinga bor. Kech bo'ldi. Keyin kelin tarafga ortiqcha gapirib o'tirma, tushundingmi? O'zi birovga yaxshilik qilib bo'lmaydi, oyi. Yaxshilik qilsang boshingga chiqib oladi degan rost. O'zi boshida shu qiz menga yoqmagandi. Nimagadir jinim suymagandi shu qizni. Shunchalikka bordingmi Iroda? Voy Nasiba xola, zab ishqsizda kelib, o'zingiz yaxshimisiz? Uychilaringiz? Xonadonlar tinchmi? Rahmat, yaxshi, hamma yaxshi yuribdi. Men siz bilan bir jiddiy masala bo'yicha gaplashgani kelganman. Ha, yaxshi, mayli. Avval ovqatlanib olamiz, xo'pmi? Topdekinikini osh qilib qo'yganman. Yo'q, yo'q, yo'q. Hech narsaga ovora bo'lmaydi. Ey Nasiba xon, nimaga unaqa deysiz? Qudalar shuna qilib jo'natamanmi? Yo'q, yo'q. Osh yemasdan ketmaysiz. Yo'q, rahmat. Hech narsaga ovora bo'lish kerakki yo'q. Xullas, opajonim, labi. Siz qizingiz bilan o'ylagan xiylangiz o'tmadi. Siringiz fosh bo'ldi. Endi nima qilamiz, opajon? Nasiba xon, mundoq tushuntirib biroq gapiring. Qanaqa sir? Qanaqa hiyla? Tushunmadim. O'zingizni bilmaganlikka olmang. Hammasini bilib turibsiz-ku. Yana qanaqa hiyla deyishingizni qarang. Haqiqatan ham Nasiba xon, tushunmayapman, hech narsa tushunmayapman. Aniqroq qilib gapiring. Nima bo'ldi o'zi? Nimasini tushunmaysiz? A kelin ko'ynayini qimmat aytsam hech kim bilmaydi deb o'ylaganmidingiz? Qizingiz bilan rejalashtirib olib, kelin ko'ylakni ikki barobar qimmat qilib aytibsizlar-ku. Odamzotda ham insof shunchalik bo'lar ekanda. Qachon? Qanaqa ko'ylakni? Hech narsa tushunmayapman, Nasibaxon. Tushunmayapman, haqiqatan tushunmayapman. Xullas, men sizga bor gapni gapirdim. Qolganini qizingiz kelgandan keyin gaplashib olasizlar. Bo'ldi, bu yog'iga to'y bo'lmaydi. Men sizga shuni aytgani keldim. Sağ bo'ling. Yo'q, Nasibaxon, unaqa demang. Jon Nasibaxon, unaqa demang. Iltimos, unaqa demang, to'xtang. To'xtang. Iroda. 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 Shunaqa gapiradi Kurajon, choy ich. Qimmatbaho sovg'alar, taqinchoqlar ko'zlarimni qo'rqigan ekan. O'z baxtimni shu sovg'alarga almashibman. Men ahmoq, baxtni pulda deb xato o'ylabman. Siqilmadi Kurajon. Hali hayoting oldinda. Ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Shahzoda kinam qaytib keladilar. Nimasi yaxshi bo'ladi? Iro, meni yashashdan maqsadim qolmadi. Endi taqdirim nima bo'ladi? Nega unaqa deysan? Ah, hozir yigitlar bilan gaplashmagan qiz qoptimi? Chiroyli, o'qimishli qiz bo'lsang, Xudo xohlasa, albatta tenging chiqadi, ko'rasan. Senga bir narsani ayta olmayapman. Aytaver. Tinchlikmi? Men homiladorman, Iro. Nima? Endi nima qilaman, Iro? Dardimni kimga aytishni bilmayapman. Ahmoqlik qilib qo'ydim, Iro. Menga qara. Bu narsani uyingdagilar biladimi? Yo'q, Iro. Dadam bo'lsa meni uydan haydaydi. Endi kimligi odam bo'laman. Ochiq gap, juda ham katta xato qilibsan. Yaxshi ish bo'lmabdi. Senga havasim keladi.
turmushga chiqyapsan. Iroda meni kechir. Sen ham yo'ldan urushimga o'z qoldi. Sen aslida to'g'ri yo'l deding. Alo, Jamila opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Iroda, yaxshimisan? Shahar shifoxonasiga tez kel, oyingni topib qochib qoldi. Tez yordam olib ketdi. Nima? Hozir. Hop, hop, hozir boraman. Tinchlikmi? Nima bo'pti? Oyim. Oying? Shoshma Iroda, shoshma. Nega o'z boshimchalik qilasan? A? Axir senga borma degandim-ku, qizim. Oyi, nega indamayman axir? A bir indamasangiz boshingizga chiqib oladi-ku bular. A ular o'ylaganchalik bizni ahmoq emasligimizni bilishsin. Qizim, o'ylamasdan ish qilasan-da. Axir men necha marta aytdim, qo'y, ukang o'zi hal qiladi deb. Kim? Shuningiz hal qiladimi? Uningiz nimani ham hal qilardi? Hozirdan shunaqa aralashsang, ertaga to'ydan keyin nima bo'ladi, Xudo biladi. Bila olmadim. To'y? Qanaqa to'y? To'y bo'lmaydi, aytib keldim. Astag'firulloh. Bas qil. Shuncha aralashganing yetadi. U yo'g'iga seni ishing bo'lmasin. Islom nima desa shu bo'ladi. Oyi. Bo'ldi. Boshqa umuman gapirma. Indamasa haddini oshding. Umuman boshqalarning hayotiga aralashma, tushundingmi? Oyi, axir beganaga emas, ukamga jonim achigandan gapiryapman. Agar shunaqa aralashaversang, umuman bu uyga kelma, qadaming ham bo'lsin. Voy. Nima meni bu uydan haydayapsizmi? Kerak bo'lsa haydayman. Aralashma. O'zimiz hal qilib olamiz. To'g'ri, men senga avval bilgin dedim. Qizni onasiga biror narsa bo'lsa nima bo'ladi, shuni o'ylab ko'rdingmi? Kemagan keliningizni yonini olib, boshingizga chiqarib oling. Yaxshi bo'pti, men ketdim. Tovba qildim. Indamasa boshimga chiqib olasan. Tovba. O'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oila yaxshimi? Hozir joylantirish bo'limidalar. Qon bosimlar ko'tarilib ketibdi. Siqilma. Tuzalib ketadi. Mana ko'rasan. Hammasiga minnatdorman. Mana deb oyim hozir shu ahvoldalar. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'ylama. Yo'g'ingi san o'zingni ehtiyot qilgin. Men muhim. Xo'pmi? Duo qilamiz. Islom aka. Sizni ham ko'p xafa qildim. Birovlarning yolg'on baxtiga qarab o'zimni haqiqiy baxtimni ko'ra olmadim. Kechiring. To'g'ri. Hozir kechirim so'rashim. Hammasiga kech qoldim. Bilaman. Menda allaqachon ko'ngli sovib bo'lgan. Uyingizga ham endi mana sizga olib berishmaydi. Lekin nima bo'lganda ham kechiring men. Iroda. Hamma xatolarimni tan olaman. Mani gapimni yaxshilab eshit. Nima bo'lgan bo'lsa ham qanaqa ortda qoldi. Bilaman san. Baribir ich-ichingdan yaxshi qilsan. Shunchaki adashding. Yoshlik qilib qo'yding. Bu narsani sezdim. Qolaversa oyim ham seni tushundilar. Yaxshilab gaplashib ko'r. Balkim
o'zgargan durdi, meni jo'natdilar. Rostdanmi? Rostdan. To'y bo'ladi. Faqat bu yog'iga men xohlagandek qiz bo'lasan. Kelishdingmi? Va'da beraman. Sinam. Oyim yaxshimilar? Yaxshilar, ancha yaxshilar. Ahvollari yaxshi, bir pas turib palataga olamiz. Keyin kirib ko'rishinglar mumkin. Xavotir olmanglar. Rahmat. Rahmat. Xudoga shukr. Ko'rdingmi? Etdim senga, hammasi yaxshi bo'ldi. Yur, xabar olaylik oiladan.